Xo'p, videoni davomi, ikkinchi qism. Depstab постель imiz bor. Bu Depstab o'zi Turkiya brendi. Lekin bu Xitoy постель i. Ikki xili bor. Qizili bilan oq qizili. Depstab размер lari katta. Bu hali bozorda yo'q bo'lsa kerak, bu yengili bu. Xo'p, mana life покрывал larimiz. Xo'p, ko'k rangi yo'q, kelmagan ko'k rangi. Mana грязный розовый, yashil, qizil, oq, limon ranglari kelgan, bor. Xo'p, bular hammasi заказ ga chiqib ketyapti bozorga. Xo'p, yana nima? Mana 100 milli постель imizdan hali ham bor. Скидка da. 707 dollardan. Mana shunchacha bor. Bitta полка qoldimi? Mana shu bular bor. Xo'p, mana MM brenddan ham keluvdi. Ozgincha qoldi mana. Bu yengillik, mana размер lar ko'ringlar. MM brendni materiali zo'r ekan, lekin bor. Buni ham bamazik ekan materiali, bamazik satin ekan. Havo o'tkazar ekan. Упаковка si ham bir chiroyli ekan. Mana shundan kelgan, bundan ham bor. Xo'p, yana nima? Mana Atlas, Romantic Chanel degan постель imizdan keluvdi. Jakarta постель ga o'xshab ketar ekan, mana bunaqa materialni o'zida mana shunaqa o'yilgan naqshlari bor. Kapalakligi bor, gulligi bor mana. Bu MM brendniki. Buni ham yaxshi sotdik. Romantic Chanel bo'ladi nomi. So'rasanglar. Xo'p, ranglari bor mana. Oqi bor, грязный, ko'k, bunaqa to'q серый si bor. Bu ikkinchi modeli, mana bu gulligi. Уже gulligi variant. Bu lekin bu ham Romantic Chanel. Xo'p, jakartalarimizni faqat oq bilan qizil rangi bor. Shulardan bor. Yana nima bor? Ha, kapali постель imizni qizili keluvdi. Ha, kapali. Oq bilan qizili bor. Qizilidan qolmay qoluvdi, qizildan keldi. Oqidan ham keldi, oqidan ham bor. Заказ beraverasizlar. Angoletnilarimiz, dantel жатка bir kishilik, ikki kishilik paketlarimiz. MM brend bir kishilik. Dantel жатkalarimiz, gastinilarimiz bor.